Assalomu alaykum. Bilamizki, bugungi kunda mamlakatimiz umum ta'lim maktablarida PISA xalqaro tadqiqotlariga tayyorgarlik ishlari olib borilmoqda. Joriy yilning aprel oyida birinchi marta tajriba sinov tariqasida maktablarimizda testlar o'tkaziladi. Muhtaram teletomoshabinlar, mazkur masala bo'yicha bugun biz studiyamizga O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi qoshidagi Milliy markaz direktori Abduvali Ismoilov hamda Milliy markaz direktorining o'rinbosari Dilshoda Norboyevalarni taklif etganmiz. Studiyamizga xush kelibsizlar. Suhbatimiz avvalida Abduvali aka, PISA haqida biz oldingi ko'rsatuvlarimizda ham umuman ommaviy axborot vositalari orqali ko'plab ma'lumotlarga ega bo'lmoqdamiz. Qolaversa, siz rahbarlik qilayotgan Milliy markaz tomonidan doimiy ravishda o'qituvchilarga qo'llanma sifatida videoroliklar tayyorlanib borilmoqda, savolnomalar asosida. Umuman PISA haqida qisqacha tushuncha bersangiz va mana shu aslida buni 2021 yilda tayyorgarlik ko'rmoqdamiz. 2021 da bo'ladigan test bilan hozir bo'ladigan tajriba sinov testni o'rtasidagi farqlar xususida va bu nima maqsadda o'tkazilayotganligi xususida aytib o'tsangiz. 2018 yilda bu jarayon boshlangan bo'lsa, hukumatimiz qarori qabul qilingan edi. 2018-19 yillar davomida tayyorgarlik ishlari amalga oshirildi. Endi mana shu kungacha tayyorgarlik ko'rilgan bo'lsa, bu bilasiz, PISA iqtisodiy hamkorlik va taraqqiyot tashkiloti tomonidan boshqariladi. Buni boshqarish bo'yicha xalqaro boshqa davlatlardan, xorijiy davlatlardan bir qancha ekspertlar, bir qancha xalqaro tashkilotlar yollangan. Misol uchun Amerikadagi, Amerika Qo'shma Shtatlaridagi ETS ta'lim test xizmati, Avstraliyadagi ta'lim tadqiqotlari kengashi, ESA deb nomlangan, Belgiyadagi Capstan tashkiloti va boshqa bir qancha xalqaro nufuzli tashkilotlar ushbu PISA tadqiqotini butun dunyoda joriy qilish uchun jalb etilgan. Shu jumladan faxr bilan tilga olish kerakki, O'zbekiston shu PISA'da birinchi bor, tarixda birinchi bor qatnashishga kirishdi. Endi mana o'zingiz aytib o'tdingiz, aprel oyida tajriba sinovi o'tkaziladi. Bu nima degani? Tajriba sinovi degani, bu haqida bir umumiy tushuncha beradigan bo'lsak, o'zi PISA aslida 2021 yilda o'tkazilishi rejalashtirilgan. Asosiy tadqiqot deb nomlanadi. Lekin ungacha bo'lgan jarayon davomida tayyorlangan materiallar, tayyorlangan ma'lumotlar bazalari, unda qatnashmoqchi bo'lgan maktablar va umumiy jarayon haqida tajriba o'tkazib ko'rish o'sha OECD tomonidan belgilangan standartda ko'rsatib o'tilgan. Mana bu aprel oyida o'tkazilishi ham o'ziga xos ahamiyatga ega, chunki bu shunchaki aprel oyida o'tkaziladi deb belgilab qo'yilmagan. Hammasi o'sha ilmiy yondashuv asosida, PISA'ni standartlarini va xalqaro tashkilotlar qo'ygan talablarni o'rganish asosida, ular bilan hamkorlikda maslahat asosida aprel oyida 6-apreldan 17-mayga qadar o'tkazilishi belgilangan. Bunda endi kim qatnashadi? Qatnashadigan maktablar ham avvalambor o'sha boyiga aytganimizdek tanlab olish qoidalariga rioya qilgan holda avvalambor butun respublika bo'yicha 15 yoshli o'quvchilar qayerda o'qishi mumkin degan savolga javob berish asosida butun ta'lim tizimi haqidagi ma'lumotlar bazasi shakllantirildi. Shakllantirilgandan keyin xorijiy hamkorlar bilan hamkorlikda unda o'sha qishloq, shahar hududida joylashgan o'quvchilar soni ko'p bo'lgan, o'quvchilar soni kam bo'lgan, o'zbek tili, qoraqalpoq tili, rus tilida ta'lim oladigan va boshqa bir qancha toifalar, bir qancha darajalar asosida maktablarni tanlab olish amalga oshirildi. Bir qancha olib borilgan hamkorliklar asosida, olib borilgan mehnat samarasi asosida tajriba sinovi o'tkazish uchun 84 maktab tanlab olindi. Bu maktablar, shuni ta'kidlab o'tish lozimki, O'zbekiston Respublikasi hududida joylashgan barcha hududlarni qamrab oladi. Har bitta hududda o'rtacha 6-7 maktabga to'g'ri keladi. Tanlab olishda Milliy markaz o'zlaringiz tanlab oldingizmi yoki xalq ta'lim bilan hamkorlikda qanday bo'ldi uni tanlab olish mexanizmi? Tanlab olish hammasi xalqaro tashkilot bilan uzviy hamkorlikda amalga oshirilgan, ya'ni asosiy talablarni hammasini xalqaro tashkilot qo'ygan. Biz unda ma'lumot tayyorlash, o'zimiz tavsiyamizni berish, qaysi hududda qulaylik yaratilgan, qaysi hududda infratuzilma rivojlangan yoki rivojlanmagan, test o'tkazish bo'yicha sharoitlar mavjudmi yo'qmi degan takliflarimizni berganimiz asosida oxirgi tanlov ro'yxati xalqaro tashkilot tomonidan tasdiqlangan. Demak, bu endi bunda 84 maktab deb aytdik. 84 maktabda qariyb 4800 ga yaqin o'quvchilar baholanishi ko'zda tutilgan. 84 maktabning ro'yxati hozirda e'lon qilinganmi yoki o'sha tajriba sinovdan oldin e'lon qilinmasdan shunda borib amalga oshiriladimi? Qanday? Yo'q, hozirgi kunda 84 maktab dastlabki ro'yxati e'lon qilingan. Ommaviy axborot vositalariga bermadik, chunki hozirgi 84 maktabda
Yana uni qo'shimcha ma'lumotlarni o'rganishlar amalga oshirilyapti. Chunki 84 ta maktab bo'lgani bilan har bir maktab uchun yana 2 ta zaxira maktab belgilangan. Bu degani 84 taga yana qo'shimcha 2 ta maktab zaxira bo'lsa, haligi maktablar tanlanganidan keyin qaysidir muammolar bo'lishi mumkin. Hozir mana qurilish rekonstruksiya ishlari amalga oshirilyapti. Qaysidir maktab rekonstruksiya tushib yoki kapital ta'mirlashda bo'lishi mumkin yoki qaysidir maktabda bir qanaqadir favqulodda holatlar bilan test o'tkazish sharoiti mavjud bo'lmasligi mumkin yoki ma'lumotlarda shakllangan ma'lumot 1 yil oldin shakllangan ma'lumot asosida tanlab olingan bo'lsa, endi hozirgi kunga kelib u ma'lumotlar o'zgargan bo'lishi mumkin. O'quvchilarning mobilligi amalga oshirilib, boshqa maktablarga ko'chgan yoki boshqa maktabdan kelgan bo'lishi mumkin. Bir so'z bilan aytganda, ma'lumotlarni yangilab olish uchun hozir jarayon ketyapti. Tushunarli. Bu jarayon yakuniga yetgandan keyin biz 84 ta maktabning yakuniy ro'yxatini ommaviy axborot vositalarida e'lon qilamiz. Undan keyin shu maktablarda test o'tkazish jarayoni boshlanadi. Dilshod opa, mana siz ko'p yillardan beri mana shu markazda faoliyat boshlashingizdan oldin xalq ta'limi tizimida faoliyat yuritgansiz. Shu nuqtai nazardan bugun PISA xalqaro tadqiqotlariga tayyorgarlik ko'rish respublikamizning barcha hududlarida mana sizlar faoliyat yuritayotgan markaz, Xalq ta'limi vazirligi, bevosita ta'lim inspeksiyasi o'zaro hamkorlikda buni amalga oshirishmoqda. Shunga qaramasdan muammolar mavjud. Mana shu muammolar, ularga takliflar, umuman shu jarayonlarni O'zbekistonning pozitsiyasini chiroyli qilib olib chiqib ketish nuqtai nazaridan siz qanday takliflar bildira olasiz va holat yuzasidan ham aytib bersangiz. PISA avvalambor PISA xalqaro tadqiqoti hech bir mamlakatning o'quv dasturiga asoslangan holda o'tkazilmaydi. Uning o'zini alohida bir talablari bor. O'sha talablardan kelib chiqqan holda o'zini tadqiqot doirasini ishlab chiqqan bo'ladi. Bizni o'quv dasturlarimiz, darsliklarimiz o'zgacha shaklga, o'zgacha mazmunga ega, lekin shunday bo'lsa-da bugungi kunda biz Milliy markaz tomonidan 4 ta nomdagi o'quv metodik qo'llanmalar ishlab chiqildi, chop etildi va barcha umumta'lim maktablariga yetkazib berildi. Lekin undan foydalanish bo'yicha ham tavsiyalarimizni o'sha qo'llanmalarimizda keltirganmiz. Masalan, 4-sinf o'quvchilarini xalqaro tadqiqotlarga tayyorlash bo'yicha o'qish savodxonligi bo'yicha yaratilgan qo'llanmamizdan sinfdan tashqari o'qish soatlari bor maktablarimizda. O'sha sinfdan tashqari o'qish soatlarida foydalanish tavsiya etilgan. Va yoki to'garak mashg'ulotlarda foydalanish tavsiya etilgan. Buni o'qish darsining hech bir mavzusiga moslab bo'lmaydi. Darslikdagi yoki o'quv programmasidagi hech bir mavzuga moslab bo'lmaydi. Buni faqat sinfdan tashqari mashg'ulotlarda o'rgatish yoki to'garak mashg'ulotlarda o'quvchilarni o'qish savodxonligini oshirishga harakat qilish mumkin bo'ladi tadqiqot doirasida. Lekin matematik savodxonlik yo'nalishi bo'yicha yaratgan qo'llanmamiz ko'plab o'zimizni o'quv programmamiz, dasturimizga mos keladigan topshiriqlar ham unda keltirilgan. Uni biz moslab, mavzularga moslab 8-chi, 7-chi, 9-chi sinflarni mavzularga moslab o'tishni tavsiya qilib berganmiz. Foydalanish mumkin bundan ham to'garak mashg'ulotlarda yoki darslarda sinf dars soatlarida darslarga integratsiya qilgan holda foydalanish mumkin. Tabiiy fanlar savodxonligi yo'nalishi bo'yicha ham xuddi shunday. Mana yaqinda mana shu o'quv qo'llanmalar haqida gapirdingiz. Bevosita sizlarning Telegram kanali orqali ham buni targ'ibotini ko'rdik. Bu o'quv qo'llanmalarni albatta chop etish oson emas. Uni ichidagi mazmuni, uni o'sha bir joyga olib kelish, uni o'qituvchini qo'liga olib borguncha bu ancha jarayonni tashkil etadi. Umuman bugun PISA'ga tayyorgarlik jarayonlarini borayotganligi haqida mana seminarlar bor, o'quv qo'llanmalarining targ'iboti bor. O'sha jarayonlar haqida ham bir to'xtalib o'tsangizlar. Endi bu jarayon ham tayyorgarlik jarayoni ham juda ham keng qamrovli jarayon hisoblanadi, chunki PISA o'zi yangi bo'lganligi uchun albatta har bir ta'lim tizimi xodimidan, ta'lim tizimiga aloqador bo'lgan o'qituvchidan bo'ladimi yoki maktab jamoasidan bo'ladimi yoki boshqaruv organlari a'zosidan bo'ladimi chuqur tayyorgarlik talab etadigan jarayondir. Mana 2019 yili sarhisob qiladigan bo'lsak, 19 yil davomida bir qancha seminarlar o'tkazildi. Bu 14 ta hududda, O'zbekiston Respublikamizning barcha hududlarida bir qancha targ'ibot tashviqot seminarlari o'tkazildi. Shu jumladan viloyat miqyosida, tuman miqyosida, maktablar miqyosida o'tkazildi. Tayanch maktablar belgilangan bo'lsa, tayanch maktablarga alohida yondashuv asosida seminarlar o'tkazildi. Bundan tashqari xorijiy tajriba o'rganildi. Jahon bankini qo'llab-quvvatlov asosida, respublikamiz byudjetini qo'llab-quvvatlov asosida 30 nafarga yaqin xalq ta'limi tizimi xodimlari va inspeksiya tizimidagi xodimlar chet elda malaka oshirib keldi. Bu albatta o'sha tajriba orttirish natijasida
va o'tkazilgan seminarlar targ'ibotlar natijasida o'quvchilar, o'qituvchilarga, maktab jamoasiga bir o'qiydigan bir dastur bo'lishi uchun, o'qiydigan bir material bo'lishi uchun mana hozir aytganingizdek o'quv uslubi qo'llanmalar ishlab chiqildi. Bular hozirgi kunda maktablarga tarqatildi, barcha maktablarga yetib bordi deb umid qilamiz. Pizzani savollarini shakllantirish, milliy uni pizzani ochiq savollar asosida, pirli tadqiqotining savollari asosida uni savollar milliy bazasi shakllantirilyapti. Bu asosda O'zbekiston o'quvchilari, 15 yoshli o'quvchilari shu PISA tadqiqotiga qanchalik darajada tayyor degan savolga dastlabki hech bo'lmaganda dastlabki ma'lumotlarga ega bo'lish uchun 200 ga yaqin maktablarda tajribasini o'tkazib ko'rdik. Tajribasini o'tkazganimizda shu ayon bo'ldiki, o'quvchilarimiz hali PISA'ning savollaridek kompetensiyani aniqlashga yo'naltirilgan savollarga javob berish uchun hali unchalik tayyor emasligi. Bu bizani ta'lim dasturimiz bundan uzoq bo'lganligi o'zini bir yaqqol namoyon bo'ldi desek mubolag'a bo'lmaydi. Mana ta'lim dasturining uzoqligi haqida yuqorida xalqaro tashkilotlar bilan hamkorlik haqida gapirib o'tdingiz. Albatta, bu 2021-yildagi o'tkaziladigan mana shu PISA xalqaro tadqiqotlarida ishtirok etish bu birinchi xalqaro tadqiqotda ishtirok etish aslida. Demak, bu mantiqan ham mazmunan ham qarasak, bunda avvalo bevosita xalqaro tashkilotlarni bizga ko'magi muhim, ularni tajribasi muhim. Shu nuqtai nazardan siz va sizda ishlayotgan jamoa bu avvalo mana shu xalqaro tadqiqotlarda tadqiqotlarni mag'zini, mazmunini tushunadigan kuchli kadrlardan iborat bo'lish kerak. Nazarimda mana shu o'tkazilgan seminarlarda ham, o'tkazilayotgan mana shu jarayonlarda ham bevosita o'tgan davrlar mobaynida ta'lim inspeksiyasi yordamida Xalq ta'lim vazirligi bilan hamkorlikda Rossiyada va qolaversa boshqa davlatlarda ham tajriba almashish uchun kadrlar jo'natilgan. Yaqinda Gretsiyada ham bo'lib keldingiz. Shular haqida u yerdagi olingan tajriba va uni amaliyotga qo'llash masalalari haqida ham qisqacha to'xtalib o'tsangizlar. Bu yangi loyihani O'zbekistonda joriy qilish degani bu shunchaki oson ish emas. Bunga albatta yuksak salohiyat, yuksak mahorat, juda ham chuqur bilim, malaka, tajriba talab etiladi. 2019-yil davomida asosan o'sha chet el tajribasini o'rganish, boshqa davlatlar bilan hamkorlik qilish, xalqaro konsultantlarni jalb qilish masalalariga alohida urg'u berildi. 2019-yil o'zida qariyb 6 davlatda bizda o'sha xalq ta'lim tizimi va milliy markaz xodimlari tajriba almashib keldi. Bu AQShdan boshlangan bo'lsa, Avstriya, keyin Italiya, Tailand, yana Buyuk Britaniya, boshqa davlatlardan boshlangan bo'lsa, mana yaqindagina Gretsiya davlatida xalqaro treningda qatnashib qaytdik. Bunda ushbu xalqaro treningda qatnashish O'zbekistonda PISA'ni joriy qilish jarayonida juda ham muhim tadbirlardan biri edi. Chunki PISA doirasida shu kungacha borib qatnashilgan tadbirlar hammasi seminar, uchrashuv tarzida o'tgan bo'lsa, ayni shu 2020-yil yanvar oyida Gretsiyada bo'lgan bu tadbir xalqaro trening shaklida o'tkazildi. Bunda 88 ta davlatdan qariyb 400 ga yaqin vakillar qatnashdi. Bunda PISA'ni har bir yo'nalishi bo'yicha matematik savodxonlik, o'qish savodxonligi, tabiiy ilmiy savodxonlik bo'yicha va kreativ fikrlash yo'nalishi bo'yicha, shu bilan birga ma'lumotlar bazalarini shakllantirish yo'nalishlari bo'yicha alohida mutaxassislar, tanlab olingan mutaxassislar qatnashdi. Bunda asosiy ko'tarilgan masala nima edi? PISA'ni yo'nalishlari bo'yicha joriy qilish masalalari, ya'ni aytaylik, PISA'ni baholash mezonlari deb aytsak mubolag'a bo'lmaydi. PISA'da eslatib o'tamiz, tanlanadigan savollar bor, ya'ni oddiy o'zimiz shu kungacha ko'rib bilib yurgan bir qancha javoblar ichidan tanlab olinadigan javob variantli savollari bor, shu bilan birga ochiq savollari ham bor. Ya'ni savol beriladi, o'quvchini e'tiboriga havola qilinadi, o'quvchi o'zini fikrini yozma ravishda izhor qilishi so'raladigan savollar bor. Ushbu savollarni baholash uchun albatta yuksak tajriba talab etiladi. Bu Gretsiyadagi bo'lgan trening ushbu ochiq savollarni baholashga qaratilgan, ya'ni javoblarni tabaqalarga, darajalarga ajratib kodlashtirish masalasiga alohida urg'u berish uchun tashkil etilgan edi. Mana bugun jarayonlarni tashkil etishda, mutaxassislarni jalb qilishda ko'proq xalq ta'limi tizimida maktablardagi faoliyat yuritayotgan tajribali o'qituvchilardan foydalanasizlar. Adashmasam, Dilshod opa, ish jarayonini tashkillashtirish xususida ham umuman boshqa tashkilot vazirliklar bilan ta'lim sohasidagi o'zingizga kerakli bo'lgan hamkorliklar xususida ham aytib o'tsangiz.
Bizda milliy markazimizda juda ham katta ijodiy guruh tashkil qilingan. Xalq ta'limi tizimi xodimlari hamda oliy ta'lim tizimi xodimlarini jalb etgan holda bu jarayonlarga biz ularni jalb qilamiz. O'zimizning milliy markazimizda markaz xodimlari tomonidan treninglar olib boriladi ular bilan birgalikda va o'sha ijodiy jamoamizga qo'shganmiz, birgalikda izlanishlar olib bormoqdamiz va o'sha videoroliklarni, video darslarni qo'llanmalar yaratishda ularni yordamlariga tayanmoqdamiz bugungi kunda. Afina shahrida bo'lib o'tgan xalqaro trenerlarni tayyorlash seminar treningida dunyodagi 85 dan ziyod mamlakatlar qatorida O'zbekistondan ham 6 nafar milliy markazni malakali mutaxassislari ishtirok etib kelishdi. Bular bu seminar treningdan maqsad, demak, PISA'ning asosiy yo'nalishlari bo'lgan tabiiy fanlar savodxonligi, o'qish savodxonligi, matematik savodxonlik hamda kreativ fikrlash kabi yo'nalishlar bo'yicha ochiq strukturalangan savollarni o'quvchilar tomonidan beriladigan javoblarini kodlashtirishdan iborat edi. Kodlashtirishning asosiy prinsiplari, qoidalari, ahamiyati haqida ma'lumotlar berish va o'sha kodlashtiruvchilarni amaliy ko'nikmalarini shakllantirishga qaratilgan seminar trening edi. Bu seminar trening o'sha nufuzli xalqaro tadqiqotlarni amalga oshiradigan tashkilotlar tomonidan ta'lim sifatini baholaydigan nufuzli tashkilotlar ITS, Acer, iqtisodiy hamkorlik va taraqqiyot tashkiloti, Vestat tashkilotlari trenerlar tomonidan bu treninglar olib borildi. PISA tadqiqotining instrumentlarining o'ziga xoslik jihatlari bor. Demak, ular yuqorida aytilgandek, javobi tanlanadigan savollar bo'lishi mumkin, javobi qisqa yoki batafsil javob talab etiladigan savollarni o'z ichiga olishi mumkin. Javobi tanlanadigan savollar va ayrim qisqa javobni talab qiladigan savollarning javoblari, demak, avtomatlashtirilgan holda kodlashtiriladi. Lekin juda ham ko'plab qisqa beriladigan javoblar va batafsil beriladigan javoblarni kodlashtirish uchun mutaxassislar talab etiladi. Bu mutaxassislar maxsus tayyorgarlikdan o'tishlari kerak bo'ladi. Mana bu yil, demak, 84 ta maktabda ro'yxati aniq dedingiz. Keyingi yil qanday bo'ladi? Unda ham tanlab olish, demak, xalqaro tashkilotni o'zi tomonidan tanlab olinadigan bo'lsa, bu 84 ta maktab, bu yil o'tkazilgan 84 ta maktab ham unda ishtirok etishi mumkinmi? Yoki to'liq o'zi ishtirok etadimi? Yoki umuman ishtirok etmaydimi? Shular xususida ham aytib o'tsangiz. Savol berdingiz. Mana bu yil 84 ta maktab tanlab olingan bo'lsa, endi 2021 yildagi asosiy tadqiqot jarayonida tanlov jarayoni sal boshqacharoq bo'ladi. Mana bu yilgi 84 ta maktabni tanlab olishda milliy markazi roli bo'ldi. Roli bo'ldi, chunki ular bilan maslahat qilgan holda, boyiga yetgan bir qancha yuqorida aytib o'tilgan bir qancha omillar hisobga olindi. Endi 2021 yil tadqiqotda bu 84 ta emas, maktablar ko'proq bo'ladi. Taxminan hozirgi hisob kitoblardan kelib chiqadigan bo'lsak, 175-200 ga yaqin maktablar qatnashishi mumkin. U maktablar butunlay to'liqligicha xalqaro tashkilot tomonidan talab olinadi. O'zbekiston tomonidan ta'lim inspeksiyasini ham, milliy markazini ham bunda roli bo'lmaydi. Faqatgina bizning vazifamiz ma'lumot shakllantirish bilan cheklanib qolib, xalqaro tashkilot tomonidan tanlangan maktablar bilan keyin hamkorlik qilish jarayonida bizning faoliyatimiz boshlanadi. Bunda tajriba sinovida bu yil 2020 yilda tajriba sinovida qatnashgan maktablar 2021 yildagi asosiy tadqiqotda qatnashmaydi. Tushunarli. Mazmunli suhbatlaringiz uchun sizlarga tashakkur, faoliyatingizga muvaffaqiyatlar tilaymiz. Eslatib o'tamiz, bizning bugungi suhbatdoshlarimiz O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi ta'lim sifatini nazorat qilish davlat inspeksiyasi qoshidagi milliy markaz direktori Abduvali Ismoilov hamda markaz direktorining o'rinbosari Dilshoda Norboyeva bo'ldilar. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan bugungi ko'rsatuvimiz o'z nihoyasiga yetdi. Xayr, salomat bo'ling.